Rossiyadagi migratsiya markazlarida tirbandlik yuzaga kelgan. U yerda to'plangan mehnat muhojirlari markazga kirishni soatlab kutishmoqda. Navbat kutayotgan migrantlardan esa mahalliy aholi shikoyat ham qilgan. Borishimdan oldin men harakat qildim elektronni o'chirt olishga. O'sha saytga kirib, rosa ko'p harakat qildim, chunki bilamanki, odam ko'p hozir. Shuning uchun 3-4 urindim, lekin hech o'sha sayt ishlamadi. Demak, elektronni o'chirt olishda ilojisi yo'q. Bordim, borib men to'g'risi ajablandim. Shunchalik odam ko'p hozir qaytib ketishga, ostanovkagacha chiqib olishgan 892 avtobusga deb o'ylasam, yo'q. U odamlar patent topshirishga kiradigan birinchi zonaga navbatga turishgan ekan, o'sha navbat juda ko'pligidan tashqarigacha avtobuslar turadigan joygacha navbatga chiqarib yuborishgan. Men juda ham hayron qoldim, shunchalik odam ko'pmi deb men hech o'ylamagan edim. Chunki 8-9 yildan beri men patent bilan ishlab yurgan odamman, hech unday ko'p odam ko'rmagan edim. Endi faqat fikr xayolim bugun topshira olamanmikan degan o'yda boryapman endi men. Bu tirbandlik nima bilan bog'liq? Rossiyada karantin munosabati bilan mehnat muhojirlarining hujjatlariga berilgan imtiyoz davri tugamoqda. Muhojirlar 15 iyunga qadar Rossiyada bo'lish maqomlarini qonuniylashtirishlari lozim. Rossiyada karantin cheklovlari yengillashtirilib, qo'shni mamlakatlar bilan aviaqatnovlarni tiklamoqda. O'zbekiston va Tojikiston fuqarolari Rossiyaga ishlash maqsadida kela boshlashdi va mamlakatdagi migratsiya qonunlariga ko'ra, ular bir oy ichida patent rasmiylashtirishlari lozim. Juddayam ko'p, juddayam ko'p navbatda turadigan odamlar. Bu safar endi ayollarni biz o'chirt kirgizadigan bo'lishibdi. Ayollar hammasi tez-tez kirib, biz o'chirt qabul qilyapti. Ahraniklar judayam sonini ko'paytirgan. Ahranalar har qadamda ahranalar rasmga ham olishga qo'ymayapti, videolarga ham olishga qo'ymayapti. Umuman qattiq tartibda koloniyada olib borishyapti. Qattiq rejimda olib boryapti. Mehnat patentini Rossiyadan mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlaridan faqat O'zbekiston, Tojikiston, Ozarbayjon, Ukraina, Moldova va Abxaziya fuqarolari olishga majbur. Migratsiya markazlari atrofida to'planganlarning katta qismi o'zbekistonlik va tojikistonliklardir. Ular orasida ayollar, yosh bolalilar va katta yoshlilar ham bor. Avtobus kutib turgan joyimda bir yoshi kattaroq bir 50dan oshgan odam ekan. Tongi soat 3da, 3:30larda kelib o'chirt olyapmiz. 3 kundan beri dedi, baribir o'chirtim yetmayapti dedi. Juda qiynalib ketyapman dedi. Migratsiya markazlari atrofida yashovchi aholi markazga kelgan muhojirlarni atrofga chiqindilar tashlab ketayotgani, daraxtzorlar orasida hojatga chiqishayotgani, bu yerdagi shovqin, maktabga borayotgan qizlariga gap otishayotgani, ulardan xavotirda ekanliklaridan allaqachon shikoyat qilishmoqda. Haydovchilar esa mashinalarini qo'yishga joy yo'qligidan nolishayapti. Odamlar charchagan, odamlar och qolgan, holsizlanib ketgan. Hamma joyda o'tirib ovqatlanib, yerlarda ham o'tirib ovqatlanyapti. Bu yerda ovqatlanishga sharoitlar yo'q. Ko'pchiliklari yana orqaga qaytib, okay magazini bor, gipermarket, o'sha magazinlarga qaytib ovqatlanib yana kelishyapti. Shunaqa holatlarni ham ko'p ko'rdim. Migratsiya markazi ma'muriyati bu muammolar tez orada hal bo'lishini bildirdi. Shuningdek, aksariyat migrantlar kunning aynan 1:30 markazga kelishlari ham katta tirbandliklarga sabab bo'layotganini ta'kidlashdi. Migratsiya markazi matbuot xizmati patent uchun shanba va yakshanba kunlari ham kelish mumkinligini eslatdi. Markaz soat 8dan 20ga qadar ishlaydi. Tushdan keyin tirbandlik nisbatan siyraklashadi. Shu bois tongda va kechki paytlar kelishni tavsiya etdi.